Assalomu alaykum, hurmatli muxlislar. Efirda o'zingni angla ko'rsatuvi siz bilan yana men Nigora Karimboyeva. Barchangizga sihat salomatlik tilagan holda dasturimizni boshlaymiz. Bo'limlar miqyosida kim, qancha, nima ish qilgani mana tablisadan ko'rinib turibdi. Eng ko'p ishi bu hafta umuman shu kunlar davomida travma asoratlari bo'limi bajargan. Endi mana vrachlar bo'yicha ko'proq ishlayotganlar ham ko'rinib turibdi. O'shaning uchun e'tibor beringlar. Qaysi shifokor, qaysi doktorimiz natijalari yaxshi bo'lsa, o'sha shifokorimizni bemorlar so'rab kelaveradi. O'zi bu yerda hammada ko'rinib turibdi mana kimga qancha bemor kelyapti. Hurmatli hamkasblar, savollar bo'lmasa, takliflar bo'lmasa, e'lonlar bo'lmasa, hammamiz ishga, hammaga omad, xayrli kun. Rahmat. Demak, har ish kuni shunday boshlanadi, to'g'rimi, Murod Ergashevich? Deyarli har kuni shunaqa ishimiz boshlanadi. Ertalabdan bizda mana 9 ta klinik bo'limlar bor. Bundan tashqari poliklinika, reanimatsiya bo'limi va tez yordam bo'limlari bor. Bular hammasi shunaqa Zoom orqali konferensiya o'tkazamiz. Mana hozirgi vaqtgacha bizga ko'radigan bo'lsak, mana 100 ga yaqin bemorlar poliklinikaga murojaat qildi hozir o'zida va bunaqa ishni boshlashimiz bizga endi shu kundalik qiladigan ishlarimizni bir tartibga solib, planli qilib olish va kechgacha bo'ladigan ishlarimizni belgilab olish. Har kuni mana shunaqa Zoom orqali bu majlisda o'tkaziladi va o'zimizni ishimizga qaytaveramiz. Shunday kasalliklar borki, ularga vaqtida e'tibor qaratilmasa, xastalik kishining mehnatga layoqatligini chegaralab, hayotini og'irlashtirishi mumkin. Osteoartroz ana shunday xastaliklar sirasiga kiradi. Bugun o'zingni angla dasturida ushbu kasallikni aniqlash, davolash, oldini olish bilan bog'liq ma'lumotlar berishni maqsad qilganmiz. Tavsiyalar, ma'lumotlar siz uchun foydali bo'ladi degan umiddamiz. Biz bugun Respublika ixtisoslashtirilgan travmatologiya va ortopediya ilmiy-amaliy tibbiyot markazidamiz. Ikki oydan beri og'riq bezovta qiladi-da sizni. Asosan qaysi vaqtlarda og'riydi? Kunni qaysi kun birinchi yarmida, kechqurun og'riydi yoki ertalab? Kechqurun. Qanaqadir travma oldingizmi yo boshqa bir sabab bo'ldimi? Nimadan deb o'ylaysiz o'zingiz? Bu jarayon boshlanganligi. Qanaqa travma olmadingiz? Yo, olmaganman. Bo'g'imingizda harakatida cheklanishlar bormi oldingiga nisbatan? Yo'q, og'irlashib qolgan, ko'p shukr turganman. Hozir mana bu o'ng tizzangizni va chap tizzangizni to'g'ri proyeksiyada olingan rentgen tekshiruvi, bu yerda tizza bo'g'imingizda sizda artroz, tizza bo'g'imi artrozi boshlangan. Bu narsa odatda 50 yoshdan oshgandan keyin boshlanadi. Mana bu o'ng tizzangizni sizda bo'g'imda bo'g'im yoriqlarida ozgina o'zgarishi bor, chap tarafida ham. Endi sizda og'riqlar ko'payishining sababi sizda artroz jarayoni bilan birga artrit qo'shilgan, ya'ni tizza bo'g'imi artroza artriti. Ya'ni tizza bo'g'imida yallig'lanish jarayoni ham birga ketyapti. Shuning uchun bu bo'g'im harakatida yurganingizda og'riqlar bezovta qilyapti. Hurmatli teletomoshabinlar, bugungi mavzuga oid savollar bilan biz tibbiyot fanlari doktori Ilhom Xo'janazarovga murojaat qilamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sizni ko'rib turganimdan juda ham xursandman. Ilhom aka, bugungi ko'rsatuvimizning mavzusi osteoartroz xastaligi. Menimcha xalq tilida buni tuz yig'ilishi ham deyishsa kerak. Bu o'zi qanday xastalik, nimadan kelib chiqadi? Bizni to'g'ri aytasiz, Nigoraxon, bu xastalik osteoartroz inson organizmidagi bo'g'imlarda kasalligi bo'lib, bo'g'imlarda yirik bo'g'imlar ayniqsa, chanoqson bo'g'imi, tizza bo'g'imlari, oshiq boldir, tirsak va bilak kaft pancha bo'g'imlarida uchraydigan bo'g'imlarning degenerativ distrofik kasalligi hisoblanadi. Statistik ma'lumotlarga qaraganda 40-50 yoshdan oshgandan keyin bu kasallik sekin-asta rivojlanib boradi.
Nimani hisobiga? Fiziologik holat deb ham tushunish mumkin. Yosh o'tgan. Yosh o'tgan sayin, masalan, insonning sochlariga oq tushadi, yuzlariga sekin-sekin ajinlar tushishi mumkin. Masalan, 80 yoshga kirgan insonda 100% holatda tizza bo'g'imlarida, chanoqson bo'g'imlarida osteoartroz kasalligi uchraydi. 80 yoshga kirganda. Demak, 40 yoshdan keyin asta-sekin rivojlanib boradi. 20-30%, keyin 50 yoshda bu foizlar kattalashib boraveradi. 60 yoshdan keyin bu narsa yanada rivojlanib boraveradi. Lekin bu ikkilamchi sabablari ham bor. Yoshlik paytida, masalan, ko'proq bu professional sportchilarda og'ir yoki og'ir jismoniy ish bilan sirkda, baletda, xoreografiyada doimiy mikrotrauma oladigan qurilishda ishlaydiganlar, ularda tezroq rivojlanadi. Travma natija, jarohat natijasida bo'g'im ichidagi o'sha menisklarning yon boylamlarining yirtilishi oqibatida bular ham o'sha baribir tiklanadi qaysi yo'llar bilan, lekin bo'g'imda degenerativ proses qoladi. Bu ham yana tezroq rivojlanishiga sabab bo'ladi. Inson o'zida aynan mana shu xastalikni boshdan kechirayotganini qanday sezsa bo'ladi mana boshida? Ilk simptomlari bu kasallikning rivojlanishida o'sha bo'g'imlar atrofida og'riqlar paydo bo'lishi, harakatlarning cheklanishi, bo'g'imlarni shishi, agarda o'z vaqtida murojaat qilinmasa shifokorga, bo'g'imlarda o'sha sinovit deymiz, shu yallig'lanish jarayonlarining rivojlanib bo'g'im shishib qoladi. Yura olmaslik holatlarigacha olib qolishi mumkin kuchli og'riq hisobiga. Shu yuqoridagi shikoyatlar bilan bizlarga murojaat qilib kelishadi bemorlarimiz. Asosan qaysi bo'g'imlar og'riydi? Asosan chanoqson bo'g'imlari, tizza bo'g'imlari juda ko'p hozir kecha kunduzda. Bemorlarimiz goh bu tizzasida og'riq, bu tizzasida og'riq yoki ikkala bo'g'imlarda ham og'riq bo'lib qoladi. Biz yordam ko'rsatilgandan keyin bitta tizzasi kelsa, ikkinchi tizzamga o'tib qoldi deydilar. Lekin aslida bu bemorlarda ikkala tizzasida ham shu jarayon rivojlanib kelgan bo'ladi. Shuning uchun bu bemorlar ko'proq kechikib kelgan bemorlar hisoblanadi. Birinchi murojaat qilib kelgan paytda birinchi daraja desak, o'sha ilk simptomlar paydo bo'lgan paytda jiddiy o'zgarishlar bo'lmaydi. O'zgarishlar bo'lmagan. Hali yengil og'riq, tog'aylarda yengil o'zgarishlar. O'sha ikkinchi, uchinchi darajada yoki to'rtinchi darajada murojaat qilib kelishadi, bunda biz ham qiyin ahvolga tushib qolamiz. Shuning uchun birinchi darajadami o'sha holatda ushlab turish bizning vazifamiz. Keyingi jarayonga ikkinchi yoki uchinchi yoki to'rtinchi darajaga o'tkazmaslik. Davolanmaganga qarab o'sha bo'g'imda o'zgarishlar yana kuchayib boraveradi. O'sha sinovial pardalar deydi, sinovial pardalarning yallig'lanish oqibatida ko'p suyuqlik ishlab chiqariladi, sinovit bo'g'imlarda shishish paydo bo'ladi. Sizga yordam bermasangiz, uji 2-daraja, 3-daraja, 4-darajaga qarab rivojlanib ketaveradi. Demak, bu jarayon yemirilishga qarab, xandromalyatsiya deydi, tog'aylarning yumshab yemirilishiga, og'irlashib qolgan holatga qarab keladi. Keyin og'riq kuchaydimi? Tashqariga bo'lganimda bor, ichkarida bor. Uzating. Endi ikkinchisini bo'ying. Bo'sh qo'ying. Ichkariga harakat yo'q. Tashqarida og'riq sezasa, uzating. Yana bo'ying. Uzating. Endi shu oyoq tikilib tepaga ko'taringqa. Tomir tortmayaptimi? Yo'q. Tushiring. Endi bo'shini ko'taring. Tortmayaptimi? Shundoq bor. Bor-a, o'zingiz. İki tomonda ham sizda bo'g'imda yallig'lanish prosesi bor. Ancha bo'lgan boshlanganiga. Bu ringin suratingizmi? Mana qarang, aka. Ikkita tosh bo'g'imlari. Mana chap tomoningizda bo'g'im yuzasi ochiqroq. O'ng tomonda mana galovkaning yemirilishi hisobiga shil yo'q. O'shancha harakatlar kamaygan sizda. Tushundingizmi sababini? Inson sizga murojaat qildi. Siz yuqorida aytdingizki, o'sha bo'g'imlarda og'riqlar paydo bo'ladi, bir xillarda shishlar paydo bo'ladi dedingiz. Undan tashqari qanday o'zgarishlar bo'ladi? Qanday alomatlardan bilib olasiz yoki qanday tekshiruv usullaridan foydalanib siz mana shu tashxisni qo'yasiz? Avvalo bemorlar shikoyati, og'riqlar, harakat cheklanishi, shish. Bundan tashqari bemorni ko'rigi. Obyektiv ko'rik. Bemorlardagi chanoqson bo'g'imi yoki tizza bo'g'imlari, qaysi bo'g'imlarga shikoyat qilgan bo'lsa, ulardagi normal harakat amplitudasi, chegaralanishlar bormi, yo'qmi?
solishtirma, sog'lom oyoq bilan kasallangan oyoqni ikkalasini solishtirish orqali. Bundan tashqari, hozirgi kecha kunduzda zamonaviy tekshirish usullari standartga kiritilgan. O'sha standart asosida tekshirish ishlari olib boriladi va bemorga aniq tashxis qo'yilib, keyin davolash tadbirlari, chora-tadbirlari olib boriladi. Lekin qanday tekshiruvdan o'tkazishni albatta siz aytasiz. Albatta. Chunki ba'zi insonlar hammasidan o'tib keladi. Yo'q. Uni qaysidir bemorlarning birinchidan yoshiga qarab, har bir tekshiruv usuli ko'rsatma asosida. Ular hammasi vrach ortoped tomonidan ko'rilib, keyin tavsiya beriladi. Azgina shamollabdi, suv yig'ibdi. Bu xususiy bog'lamni ko'rganmiz, bu yaxshi. Suyakka yaxshi yopishyapti. Shishmagan, kattalashmagan, uzilmagan. Endi mana menisk ko'rganmiz. Ichki menisk old shoxi yomon emas, ozgina struktural o'zgarish bor. Ammo mana artroz belgilari bor ekan. Ancha bo'lgan. Meniskopatiya bor bitta. Ну, остеофитоз бу ерда unchalik kuchli emas, asosan ichki tomonda kuchli. To'g'rimi? Ichki tomonda og'riq kuchliroq, to'g'rimi? O'tirib turishga qiynalasiz. Ha, o'tirib turishga qiynalasiz. Xo'p, siyaskalariz bog'lamlaringiz hammasi yaxshi. Yo'q tomonda ham siyaskalariz yaxshi. Xo'p, faqat mana mana shu yerda og'riq bor, mana shu ushlab turgan joyimda, to'g'rimi? Mana mana shu yerda ozgina yallig'lanish jarayoni ketyapti, ham shu yerda artroz belgilari kuchliroq ekan. Bemor tizzasiga og'riqqa shikoyat qilib kelgandan keyin travmatolog-ortoped o'sha tizzaning holatini, funksiyasini ko'radi, arzlarini eshitadi. Shunga qarab tizzada og'riq bo'lganda albatta ikkita asosiy usul albatta qo'llaniladi. Bu rentgenologik usul va ultratovush yordamida ko'rish usuli. Rentgenologik usulda ko'rganimizda shu tizza bo'g'imining suyaklarini ichki tuzilishini ko'ramiz. Uni shaklini ko'ramiz, o'zgarishlarini ko'ramiz. Ultratovush yordamida esa o'sha suyakni tashqarisidagi paylar, menisk holati, tog'ay qismlar va yumshoq to'qimalar holatini ko'ramiz. Demak, tizzaga og'riq bo'lganda yoki bu yosh bilan bog'liq bo'lgan patologiya bo'lishi mumkin, yoki yiqilish, travma orqali olingan patologiya bo'lishi mumkin, yoki boshqa degenerativ holatlar bo'lishi mumkin. Uni tizzani o'ziga yarasha patologiyalari, xillari, kasalliklari yetarli darajada ko'p. Bemorni yoshiga, uni to'laligi, og'riqligi, shu ba'zi shikoyatlariga inobatga olib, densitometrik usullardan ham foydalanamiz. Densitometrik usulda shu suyaklardagi tolalarni, suyak tolalarini zichligini o'rganamiz. Shunga qarab osteoartrozni diagnostika qilganimizdan keyin uni densitometrik holatdagi o'zgarishlarni ham inobatga olib qo'shma davolash o'tkazsak, ancha davolash natijalari samarali bo'ladi. Ikkita son suyagi bilan hozir umurtqa pog'onasini qo'ydik. Bu standart programma. Densitometrik holat mana osteoporoz degan kasallikni aniqlaydi. Osteoporoz ham, osteoartroz ham insonlarda yoshi o'tgan sari oshib boradi. Ular parallel ravishda bo'lishi mumkin. Ayniqsa ayollarda bu holat ko'proq uchraydi. Shuning uchun osteoartroz o'zini davosini olib borganimizda, lekin osteoporozni aniqlamagan holatimizda davolash natijamiz bo'lishi mumkin, lekin qisman vaqtinchalik bo'lishi mumkin yoki samarasi kamroq bo'lishi mumkin. Shuni birgalikda olib borganimizda natijamiz yaxshiroq bo'ladi. Tizzadagi holat murakkabroq bo'lgan holatlarda kompyuter tomografiyasidan foydalanishimiz mumkin. U bo'g'imdagi ichki tuzilmalarni ancha yaqqolroq, aniqroq ko'rsatib beradi.
Артроз, но я уже посмотрел, азгана повреждение медиального сегмента бороки, менископатия, азгана пролапс бороки. Все там. Қон тахлилләре һәм әһәмияткә ийгә. Беренчедән яллыгланыш җараянын күрүшмиз мөмкин ва күпенчә без оша денсиметрик нәтиҗәләребезне үзгәрәш белән чыккан халатта қон тахлилләрене һәм күрәбез. Мәсәлән, кальсий мөхтары бутта әһәмиятле, витамин Д-ны мөхтары әһәмиятле, бета-кросслапс дигән маркерыбыз бар. Шу тизәдәге карыш җараяны Адиротл Блайнткенда, Шуджарайонна, Фаолма, Фаолмазма, Шунукорсатада. Янги Сюей Тухумаларна, Пайдо Булеш, Раважлен Школат Канакауна, Усикальциндиген, Маркиорамаза, Укорсата Бирада, Парад Гармон, Яни, Организм Ден. Сүйеледен кальцийны чықып кетті шығалады қанақа дәрежеді. Осы лаборатор нәтижелерімізге қарап қам, демей, давалаш схемамызны коррекция қылышымыз мүмкін. Нәтижеде бемар тезро соғаяды ва тезаны функциясы қалады тезро нормаге келеді. Илхомаке, мана юқорыда біз айттік ке спортчылар, делик уже курлыш тишлиген инсонлар, куп харакет каледиген, делик балет артистлар больше мукулер. Профессионал. Профессионал, кясп юзасыдан шумлен токнаша диген инсонлар бор. Лекин, бернарсеге чумебма, одетте мен олдинге корсатуларда айтар дингиз ки, одам куп харакет калсы, боғыны соғлан боладедер дингиз. А бу ерде аксимы, одам куп харакет калсы, ем емраладымы? Шуны чунтыру бери? Буны, хамен арсаның негарахан мияры. Ага. Масалан, уша харакатнинг ҳам, спортчилар уша мусобақага қатнашиш учун жуда кўп машқлар қилишади. Меъёрдан ортиқ тайёрланишади. Булар ҳаммаси бу тоғайларнинг жароҳатига олиб келади. Баъзида тиза бўғимларида ёки бўғим ичида, бўғимлар ичидаги боғламларнинг йиртилишига олиб келади. Булар шошилинч равишда жароҳлик амалиётини ўтказиш керак. Бу травматик остеоартрозидан розанишга сабаб бўлади. Демак, кейинчалик инсон ўзи юра олиши учун, ўзи ҳаракат қилиш учун уни вақтида сиз жарроҳлик амалиётига ётқизасиз. Ўз вақтида қилиш керак. Агар бу ўз вақтида қилинмаса, бўғим юзасининг бошқа соғлам томонларини ҳам емирилишига олиб келади. Икиламчи баяги синовит юзага келади. Хондромаляция дейди, тоғайлардинг юмшашишига, субхондрал суякнинг ўзгаришига олиб келади. Бўғимларда тўлиқ асептик яллығланы жарайаны юзеге келеді. Тахминен 2 ай алдын, аяғым футболды жарахат алды. Яны ошу алдынгі бұтсумам, байламым жарахат оген сәбәбді. Аяғым яңге кетіп қаледі яныды. Яны еркен харекет қаламайды оны. Шифагерге мұражат қылдым. Бәкі кейгенімден кейін, 2 күн дауымыда шу анализ тапшырдым, операцияға тәйірләшіп. Үшінші күн операция қылышты. Өзім қазір яқшықсы білейді. Бүгін үшінші күн операция болғанымды. Мұна дейші яқы шпатадылар, бұдан кейінсіз футбол ойнағансыз мұ? Мәлім вақыт өткеннен кейін, жарақатым біткеннен кейін, бір елден соң футболға қайтамыз. Жоқ ке, икиламчи остеоартроз дейміз, қазір ілмей тілді остеоартрит деп номланады бұл, дүния бойынша. Халықаура кәсәлліклер классификациясында. Бұл икиламчи әрқыл кәсәлліклер оқыбаты дейді, өзек келіш мүмкін. Яшлығы да әрқыл генетик кәсәлліклер болуыш мүмкін, бұғым кәсәлліклері болуыш мүмкін, эндокрин кәсәлліклер нәтижесі де. Мен бұдке келіштен алдым, март айдан башып. Аяғымда азгені иқіліш әсаратты білін, аяғымда ауырық пайда болды. Паз оны үшін грижамды валимендіп, тізені ләттегізіп қойгенмен. Кейін мұтлақа ирамедеген болып қалдым. Мұнда ауал 2 ай жүді көп жайлады лечене алдым. Көп дары-дармал алдым ке, шыққанақа файда бермәді. Кейін үмірті қылып, нақы кендеке шуырачымыз, үкеміз, шын операция қылып, түзәтсей болады деділе. Мәне Аллаға шүкір, кече операция болды, яқшы шықты. Бүгін үші аяғымды тұруамын. Шынақа доқтырларымыз қар даим сағ аман болысын,
özlərini, işlərgi fidayı bölüsün. Bu kişi də 13-cə boğum artrozu, 2-3-cü dərəcəsi və medial minisk minisikopatiyası və cərəxatı taşıqısı. Medial minisk degenerativ cərəxatı tüfaylı BMR-gə operativ damarı tavsiyə qıldık. Və keçə, oşu orqam yani sizəsi osudu, BMR-imizgə 13-cə boğum artroskopiyası və boğum demirdimenti operasiyası ұтқыздық ба бұл операциядан кейін ертасы күнге уже мана бүгіндан уже актив разработка муалажалары башланады. Бемарымызге уже тұрып үрішке рұқсат берамыз. 2 хафтадан кейін харакат қажымын толық тіклашке рұқсат берамыз. Яғни толық отырып тұрышлы, чөкіліп отырышлыге рұқсат берілады. Бұндай түрдәк операциялардан кейін біз одатта бемарларге мақсус гимнастикалар үргетамыз. Бұндан ташқары яна бемарларге актив хайот фаулиятыны тіклашке тавсия қыламыз. Бемарларны тана вазынны кәмейтіріш, maxsus mashqlar qilish orqali o'sha son boldir muskullarini mustahkamlashni tavsiya qilamiz. Bundan tashqari bemorlarga o'sha har 6 oy 1 yil vaqt davomida kasallikni rivojlanish darajasiga qarab turib o'sha bo'g'im holatini yaxshilab turuvchi terapiyalar tavsiya qilamiz. Bemorlar nazoratimizda bo'lib turadilar. To'liq o'zlarini yaxshi bo'lib tiklanganlaricha biz nazoratimizda olib turamiz bunday bemorlar. Bundan tashqari agar bemorda bolada agar yoshligidan tizzalarida osimon yoki iksimon varusli yoki valgusli deformatsiyalar qolgan bo'lsa o'sha tizza bo'g'imining ichki yuzasida ikkala suyaklarning bir biriga ishqalanishi natijasida tog'aylarning yemirilishiga olib keladi. Bu 40 yoshgacha yetmasdan bemorlarimizda osteoartrit rivojlanishiga sababchi bo'ladi. Tushunarli. Shuning uchun bolalarimizni yoshligidan oyoqlarining to'g'ri shakllanishi demak bir umrga oldin olgan bo'lamiz. Mana bolani o'tkazganda ham shunaqa engashib o'tirishga yo'l qo'yish kerak emas. Maxsus bolalar uchun stulchiklar bor. O'tkazib fiksatsiya qilib qo'yasiz, qaddini to'g'ri tutadi. Qomatlarni shakl qilishda ham onani roli katta. To'g'ri o'tkazsangiz, to'g'ri yotqizsangiz, to'g'ri shakllanadi. Mana shu holatda turganda raxit hisobiga rahitik kifoz shakllanadi. Ya'ni bu umurtqani yon tomoniga qishayishi. Kifoz holati. To'g'ri o'tqizsangiz, qomat to'g'ri shakllanadi. Turg'izaylik. Bolamizda ozgina og'irlik massasini kamligi ham kuzatilyapti. Sizga shuni pediatr vrachingiz aytganmi? Mana siz bolangizni 4 kilo 900 tug'dingiz, salkam 5 kilo. Bir yoshda norma bo'yicha 3 baravar ko'payish kerak, mayli. Eng birinchi vitamin terapiya, ya'ni vitamin D-ni, ergokalsiferol, xolokalsiferolni suvli eritmasmi, yog'li eritmasmi, albatta uni beramiz. 5-6 tomchidan 3-4 oy davomida ertalab. Kalsi preparatlari, kalsi glitserofosfat, aktiv kalsi, faol kalsi, bitta tabletkadan bir mahaldan massaj, uqalash beraman. Albatta, i elektroforez, kalsi xlor bilan tizza sohalariga. Uqalashning asosiy vazifasi muskullarni kuchini ko'tarish. Mana hozir yuqorida biz tekshiruv jarayonlariga guvoh bo'ldik. Ilhom aka, endi davolash usullari haqida gaplashsak, ular ham turlicha, shundaymi? Albatta, bu davolash chora-tadbirlari ham shifokor ortoped tomonidan ko'rilib, tekshirishlar o'tkazilgandan keyin, aniq tashxis qo'yilgandan keyin davolash tadbirlari kasallikning rivojlanish darajasiga qarab belgilanadi. Mana bu yerda ham chizib qo'ydik, bu talabalarimizga ham yaxshi o'rgatib o'rgatamiz. Demak, mana shu sxemani ham ko'ramiz. Standartlari bo'yicha, masalan, oddiy 1-2 darajasida bo'lsa, oddiy konservativ davolash yoki medikamentoz, bu qon aylanishini yaxshilaydigan androprotektorlar deymiz. Undan tashqari og'riq qoldirishga nosteroid yallig'lanishga qarshi dori muolajalari, davolovchi mashqlar, ular o'sha ortopedik bandaj taqishlar birgalikda olib boriladi. Agarda bemorda 2-chi daraja yoki 3-chi darajada degenerativ proseslar bo'lsa, magnit rezonans tekshirishlarda menisklarda o'zgarishlar, degenerativ uzilishlar, qisman uzilishlar bo'lgan bo'lsa, bunda biz o'tkazilgan kerakli davo choralaridan so'ng agar effekt bermasa kam invazivli artroskopiya yo'li bilan, bu birinchidan
диагностик артроскопия, диагноз қўйишимизга аниқ асос бўлади, 100% визуалли кўз билан кўриб ноқламиз буғим ичини. Бунга ҳеч қанақа беморда умумий наркоз ҳам берилмайди. Беморда катта кесма қилинмайди ҳеч қанақа кесмасдан. Буғим юзасини катталаштирилган экранларда кўриб, ўша буғимни яхшилаб юуб, ҳолат буғимлардаги анатомик элементларини кўргандан сўнг degenerativ agar uzilgan bo'lsa, atroflarini tozalab, shu bilan chiqib ketamiz. Bemor 2 kunda oyoqqa turib, hech narsa ko'rmagandek shuna qilib ketdi. Lekin bemor shunchalik yengillik sezadiki, o'zlari hayron. Chunki uzoq muddat davomida ular har xil dori-darmonlar yoki tabiblarga borgan, yoki bo'g'imlarga kuchli gormonlar qilish oqibatlari yuzaga keladi hozir kecha kunduzda. Buni aytib o'tishimiz kerak. Buni xalqimiz tushunishi kerak. Chunki bo'g'imlarga har xil dori-darmonlarni yuborish, ayniqsa oxirgi eng kuchli gormonlarni yuboradi-da, bo'g'imlarda anatomik elementlarni o'zgarishga olib keladi. Destruktiv o'zgarishlar, yiringli jarayonlarni olib keladi. To'g'ri davolash oqibatida. Bular bemorlarni nogironligiga olib kelishi mumkin. Shuning uchun o'z vaqtida o'sha mutaxassis tomonidan bu davolash chora-tadbirlarini olib borish eng yaxshi natijalarga olib keladi. Avvalambor og'riqlarim tizzamda ko'proq bo'lardi. Chunki tizzamga 3-4 yil oldin yiqilganimda tizzamda zarb bo'lgan, ozgina o'shandan keyin og'riq kuchayib ketdi. Oyog'imda qanaqadir uzilish paydo bo'lgandek bo'lib, kuchli og'riq berardi tizzamda. Yurishga uyda juda qiynalib qoldim. Zinalardan chiqishga ham ancha qiynaldim. Уже травматология институтга келиб, Илхом Ишонхожин билан маслахатлашиб, уларни тавсиялари билан уже операция қилишга рози бўлдим. Кесмасдан операция қилдилар. Жуда ҳам яхшиман, ҳозир анча 5 кун ётдим. Ҳозирча 1 ойгача хастада юриб тураман. Анча яхшиман, катта раҳмат докторларга. Sekin olib borasiz. Xuddi plyajda chalib o'tirgandek bir galma-galdan chaling. Sekin-sekin og'rib turadi, qimillatgan sariz o'tib ketadi. Harakat qilgan sariz og'riq yo'qoladi. Sekin-sekin. Agarda bemorlarda oxirgi darajada murojaat qilib kelsa, unda faqat biz oxirgi choramiz bo'g'imlarni almashtirish. Endi protezlash operatsiyasi. Qanday kechadi? Bu jarayon endi hozirgi kecha kunduzda respublikamizda juda yaxshi yo'lga qo'yilgan. Bu ham bu faqat poytaxtda emas, viloyatlarimiz markazlarida ham yaxshi qo'yilyapti. Bu bo'g'imlarni jarrohlik amaliyotida kattaroq uju bo'g'imlar kesiladi, bo'g'im yuzalari olinadi, bo'g'im yuzalariga shakllar berib, maxsus endoprotez operatsiyasi qilinadi. Operatsiya murakkabligi jihatidan murakkab, lekin juda yaxshi yo'lga qo'yilgan. Lekin buni ham aniq ko'rsatmasi asosida qilinish kerak. Agarda boshqa davolash usullaridan bemorda effekt ololmasak, oxirgi o'sha 3-4 darajasi og'riqli sindrom bilan boshqa bilan bo'lsa, keyinchalik bu o'tishimiz mumkin bo'ladi. Bu sunniy bo'g'imni almashtirish, bu chanoqson bo'g'imini maxsus endoprotezi, bu chanoq kosachasiga qo'yiladigan qismi va bu son qismi. Ikkala bo'g'imlar qo'yilishi oqibatida umuman ishqalanish yo'q. Bemorda og'riq, harakat cheklanishi to'liq aniqlanadi va bundan tashqari asosiysi 3-chi kamchilik agar oyoqlarda kaltalik bo'lsa, bir momentda oyoqda kaltalik to'g'rilash mumkin. Bemor asosiy 3-ta shikoyat bilan murojaat qilib keladi. Og'riq birinchisi, ikkinchisi harakat cheklanishi oyoq bo'g'imlarda va 3-chisi oyoqda kaltalik bo'lishi mumkin. Shu uchala simptomni uchalasini ham bitta operatsiyada to'g'rilanadi. Здравствуйте. Здравствуйте. Представьтесь, пожалуйста. Мельникова Антонина Захаровна. Сколько вам лет? 1939 года. Антонина Захаровна, рада знакомству нашему. Я хотела узнать, тоже с какой проблемой вы обратились к врачу? Я упала дома, на улице, в 2017 году, упала в декабре месяце. Но в Газалкенте мне сделали рентген и сказали, что у меня нет ни перелома, ни ушиба, ничего нет. Просто
обширный ушиб, гематома. И сказали, что ходите. Ну, а я ходить не могла. Мне очень было больно. Но думаю, наверное, это временно. Все больно и больно, и так и больно. Все равно ходила. То есть вся нагрузка была именно на этот ушиб? У меня, в конце концов, нога стала короче на 4 сантиметра. Дочка мне купила ходунки, потом костыли, и так все равно было больно. Вот, пока мне не сделали операцию. Когда мне в 19-м году сделали операцию, я родилась вновь. Но все прошло успешно? Да, все успешно, такая операция. И я быстро пошла на поправку. А что за операция? Там заменили сустав или имплант, что? Имплант, да, вам поставили? Да, мне вот от бедра сюда вот сделали имплант. Вот вам сделали операцию, через сколько вы смогли ходить? Ой, да вы знаете, наверное, недолго. Я здесь вот побыла в недельку, да, Диана? Потом выписали меня, я у Дианы была. Здесь же жила 10 дней. И ко мне приезжали, даже дома делали перевязку. И я уже по комнате ходила, ну, с костылями ходила. И потом я уехала в Червак домой. Там я еще с костылями по комнате ходила, боялась на улицу выходить. У меня такой страх был, что я вообще боялась по лесенке спускаться и подниматься. Это для меня, даже через порог мне Диана переводила еле-еле. Потом все, я бросила костыли и пошла. И вы молодец, вы молодец. То есть после операции у вас никаких проблем не было? Никаких осложнений. Вы спокойно поднимаетесь по лестнице, когда спокойно нужно? Спокойно поднимаюсь по лестнице, спускаюсь, уже дорогу перехожу давно-давно уже. Это, уже не боюсь, а то я боялась и через дорогу, просила кого-нибудь, чтобы меня переводили. А сейчас все спокойно, я хожу в магазин, в аптеку, дома, это все замечательно. По дому делаю, все. Это очень важно, особенно для женщин, потому что мы же не можем усидеть на одном месте. Дома все делаю. Вы молодец. Все буквально, уборку делаю, дочь приезжает, конечно, мне помогает. Но то, что вы сами обходитесь без чужой помощи, это же такое счастье. Да, и главное, что у меня ноги ровные стали. Я же... Вот, об этом я хотела спросить, потому что вы сказали 4 сантиметра. То есть сразу все сравнялось. Да. И теперь... Мне вытянули ногу, прям вытянули. Ага, во время той же операции. Да, вытягивали, чтобы ножки ровно у меня были. Я такая благодарна всем врачам, что они за мной так ухаживают, даже нянечки. Весь персонал? Весь персонал. Таня Захаровна, я хочу, чтобы в будущем вы не только сами переходили дорогу и поднимались по лестнице, обслуживали себя дома, но чтобы вы танцевали, чтобы у вас дома были уже танцевала. Танцевали? На замечательно. День у подруги продолжайте в таком же духе, продолжайте, потому что для вас это очень, для нас, для девочек это очень важно, хорошее настроение, движение, и главное, что мы нравимся сами себе. Да, спасибо. Здоровья вам и долгих лет жизни. Спасибо. Не болейте. Вам тоже спасибо большое. Спасибо. Спасибо. Ильхом аке, мана хозир сизнинг хузурингизга келган беморингиз Антонина Захаровна билан таништим. Улар билан сухбат курдим. Шунака мамнунли сиздан. Шунака миннатдорлик гапларини айтдилар. Бундан жуда ҳам хурсанд бўлдим. Нафақат сиздан, умуман бу ерда ишлайдиган ҳамма ходимларга раҳмат дедилар. Бу ҳам бўлса сизнинг меҳнатингизнинг самараси. Демак, сиз қўйган эндопротез ўз ишини тўлиқонли бажарган. Беморда ҳозирда тўлиқ анатомик жиҳатдан ҳам, функционал жиҳатдан ҳам natijalarga olganmiz. Yana o'sha og'riqlar umuman yo'q. Harakat cheklanishi to'liq tiklangan. Oyoqdagi kaltalik ham bu sog'lom oyoq bilan bir xil bo'lgan. Bemor yoshi 80 dan oshgan bo'lsa ham, bemorda juda yaxshi natija olingan. Demak, bu bemorimiz to'liq shifokorlarimizning aytgan tavsiyalarini o'z vaqtida bajarib kelmoqda. Bu natijadan mamnunsiz? Mamnun, albatta. U shifokorlarimiz ham bizlar ham и bemorimiz o'zi ham juda xursand. Bemorlarimiz ko'pchilik aytamiz. Bizning qilgan ishimiz 30% yoki 40% yordam, lekin 50% 60% foydani siz o'zingizga o'zingiz qilasiz. Chunki biz sog'lig'imiz uchun o'zimiz javobgarmiz. Mas'ul. O'sha shifokor bergan tavsiyani o'z vaqtida bajarish kerak. Masalan, bo'g'imni ishlatish kerak. Har bir sutka davomida oddiy mashqlar qilish kerak desa, shuni qilmasdan murojaat qilib keladi. Bir oydan keyin kelishadi-da, qildingizmi desam, ha qildik deydi. Lekin u aslida ko'rib qilmaganini bilib turaman. Chunki harakat hajmi o'zgarmagan. Bemor yana shifoxonaga yotish kerak. Yana biz ma'lum fizioterapevtik muolajalar, bo'g'imga
инъекциялар қилиш, яна ўша даволавчи элфага шифокори билан биргаликда комплекс яна 10 кунда қилиш керак. Яна уйга кетади, яна ҳаммасидан кейин. Шунақа беморларимиз ҳам бор. Айтганда, Илҳом ака бир гап билан айтганда, одам шифокордан шифо олиб кетгандан кейин нафақат назоратда бўлиш керак, балки ўзи ҳам шу нарсани назорат қилиш керак. Сиз белгилаган машқларни, сиз берган диеталардан фойдаланиб, тўғри овқатланиб юрса, менимча шифокорнинг ҳузурига кўпроқ келмаси керак. Чунки мен учун шахсан шифокорга айтадиган энг катта раҳматим мана ўзим шифокорларим уларнинг ҳузурига кам боришим ҳисобланади. Агар йиллар давомида уларнинг ҳузурига келмасам, узоқ вақт касал бўлмасам, бу уларга айтадиган раҳматим. Сизнинг ҳам беморларингиз шундай бўлса, Илҳом ака, энди протез қўясизми? Бу беморлар албатта маълум пайтда келиб туриш керак. Алким 3 ой ўтади. Йўқ, энди бу назорат. 6 ой давомида келиб туриш керак, лекин кўпчилик беморларимиз шу ишни бажармасдан яна шифокор қабулига келишга ҳаракат қилишади. Бу нотўғри. Бу нотўғри. Айтилган тавсияни ўз вақтида бажарса, бу нарсалардан кўпчилигини олдини олади. Демак, ўзини ҳам ҳурмат қилиш керак, шифокорнинг қилган меҳнатини ҳам ҳурмат қилиш керак. Ортопед тавсияларини тўлиқ бажаришлари керак. Бу эртилабки уйқудан тургандан кейинги машқлар, овқатланиш тартиби, кун бўйи қиладиган ҳаракат ҳажми ва кечқурунги ҳаракатлар ҳаммаси бир-бирига монанд бўлиш керак-да. Агар профессионал жиҳатдан нагрузкаси жуда катта бўлса, уни камайтиришга тўғри келади. Асосийси соғлом турмуш тарзини тўғри олиб бориш керак. Шифокор айтгани бўйича 70-80га кириб ҳам бу ҳеч қанақа жароҳлик муолажаларсиз олиб бориш мумкин. Баҳор бўлдими ёки куз бўлдими, бу даволаш чараларини консерватив давол тадбирларини санаторий курортларига борганда биргаликда олиб борилса, бу касаллик ҳеч қанақа бермайди. Агар шу нарсага эътибор қилинмаса, бу боёга айтган оддий тилда тушундиришга ҳаракат қилдик, оғир даражаларга ўтиб кетаверади. Илҳом ака, сиз жуда ҳам кўп инсонларга ҳаракат бахтини қайтарган одамсиз. Бунинг учун мен сиздан миннатдорман, чунки ундан аввал ҳам эшитганман, мана бугун ҳам беморларингиз билан суҳбатлашдим, ҳаммаси хурсанд. Рахмат, Игроҳон. Сизга шифо излаб келаётган инсонлар ҳаммаси тузалиб кетсин деймиз. Касал бўлишмасин, сиз ҳам соғ бўлинг. Рахмат. Ташаккур. Мана бугунги кўрсатувимиз ўз ниҳоясига етди. Саволларингиз, такликларингиз бўлса, электрон манзилимизга хат йўллашингиз мумкин, биз албатта жавоб беришга ҳаракат қиламиз. Бир ҳафтадан сўнг Ўзбекистон телеканалида кўришгунча, хайр, саломат бўлинг.